assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar qadrli musofirchilikda yurgan musulmonlar illatlar bu aroq ichish sigaret chekish nos chekish inson qiziq qilish kerak bo'lmagan ishni qilishni xohlab qoladi nimaga bu shayton borligining isboti inson bor yaxshilik qilishni va huzur qilishni xohlaydi bu farishta borligi isboti bir odamga yaxshilik qilsang huzur qilasan odam buning zarari yo'q lekin shaytonga yon bosib aroq ichsang huzur qilaman deb birinchidan sog'liqqa zarar ikkinchidan obro' to'kiladi va bu ertangi kun uchun ham juda yomon bugun siz ichib hech qanday salbiy tomonini ko'rmassiz balki oz oz ichsam hech narsa qilmaydi dersiz hamma ichadi dersiz har xil bahonalarni o'zingizga aytib o'zingizni aldamoqchi bo'lasiz ich ichingizdan o'zingizning ojizligingizni his qilib buni tan olishni istamaysiz bilasiz shu illatlar bilan oilada o'zingizni yo'qotishingizni onangiz otangiz ayolingiz farzandlaringiz yuzingizga aytish aytishmaydi sizdan jerkanishlarini bildirishmaydi chunki hurmat hurmat qilishadi odamdan ham jirkanish mumkin unutmang balki siz hozir ichib mast bo'lib o'zingizni bilmay qolmassiz lekin yo'lda yotgan alkash ham o'ylamagan bir kuni yo'lda yotaman deb afsuski alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish hozirgi kunda hech ham uyat ish emas gunoh uyat debasdi alkogolga qarshimisiz bilaman qarshisiz hamma qarshi lekin qilaverishadi ichaverishadi chekaverishadi ishlab chiqarishaverishadi sotaverishadi chunki nafs shayton bor bu ham shayton borligi isboti azizlar bu videoni tarqating video yoqsa podpisatsiya tugmasini bosing layke bosing bu videoni tarqatishga va o'z oz bo'lsada alkogol mahsulotlarining kelajagimizga zararini kamaytirishi maqsadimiz hammaga rahmat